Bugungi davramizni yanada go'zal, yanada xushchaqchaq o'tkazish uchun O'zbekistonimiz zamini uzra, ayni daqiqalarda Qashqadaryo zamini uzra porlab turgan yulduzlarning so'nmas oftobi o'zining san'at maktabini yaratib, san'atkorni baxti nimada deb so'raganda, xalqini yuragidan, mehridan joy olsa, san'atkor uchun bundan ortiq baxt yo'q deydi. Mana shu baxtga sazovor bo'lib, TTV kanallar deymizmi, bir qancha teleko'rsatuvlarda, qolaversa yaqinda o'zimizni Sichonko'lda xuddi bir dengizda qo'shiq aytgandek o'zining jonli yurakdagi nolalari bilan xalqimizni yuragidan, mehridan joy olayotgan, qo'lidagi tor agar yurak pardasidan qoplagan bo'lsa, yurakdagi nolalari bilan buyog'i Buxoro, Xorazm, Navoiy, Samarqand, Buxoro, hattoki vodiygacha o'zining muxlislariga ega elimizda ajoyib farzandi Abdulaziz Almamatov. Agar qo'llar bo'sh bo'lsa, bir Qashqadaryochasiga. Soz emas dillarin chertgan hofizim, yuragin kaftida tutgan hofizim, ustozlar qo'shig'in dilidan kuylab, yurtda ardog'ini topgan hofizim. Qo'shiq bu ko'ngildan chiqqan otashdir, bahorning bulbuli sizga dilkashdir, san'atda ustozlar sizga madaddir. Qashqadaryo farzandi Abdulaziz Hofiz, ilm olqishlasin sozingiz tinglab, erka oxirlarni yo'ring erkalab, Mahmud ham duoda sozingiz tinglab. Qashqadaryo farzandi Abdulaziz Hofiz, to'proqqa yotsa ham tillo tillodir, sizni ardoqlagan qodir Xudodir, san'atda ustozlar sizga madaddir. Qashqadaryo farzandi Abdulaziz Hofiz. Abdulaziz Oymamatov uchun Qashqadaryochasiga bir yana qarsanglar bo'lsin, yoqimli ishtaha, xush kayfiyatlar. To'ylar muborak. Rahmat rais bova. Avvalambor assalomu alaykum aziz davra, aziz mehmonlar. Mana bugun ajoyib xonadonlardan bittasida Yog'mirovlar darxonasida katta to'y tantana, bu to'yning sababchisi kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsin. Bir yil o'tib o'g'limi qizimi farzand bersin. Ustozlar bilan xizmatda bo'lish nasib ro'z aylasin. Niyozxonaga kelsak va faqat yaxshi kun to'ylarga deb kelaylik, biz san'atkorlar mudom xizmatlaringizda bo'laylik. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun, kamchiliklar bo'lsa ham oldindan ming bor uzr so'raymiz. Marhamat. Ixlos bilan bir komla qo'l bergan yetarlar manzilga, yetmayin qolmas. Ixlos bilan bir ustoza qo'l bergan yetar bir manzilga, yetmayin qolmas. Daryo ichra yuzib cho'llarda gezgan dam hisobim tugal yetmay qolmas. Daryo ichra yuzib cho'llarda gezgan dam hisobim tugal yetmay qolmas. Geldim bu yalğancı cihana, ayağın karamin baktım asmana. Çünkü geldim bu yalğancı cihana, ayağın Qaramin baktım osmoningga. Falak bozorimda yedigim ona odam o'g'li umrini sotmay qolmas. Dünya bozorimda yedigim ona odam o'g'li umrini sotmay qolmas. Hamrohim yo'q, bir sirim aytar. Dardim eshitgani o'dim o'chirgan. Dunyo bir manzildir kelib ketargan, bu manzilga kelgan ketmayin qolmas. Dünya bir manzildir kelib ketargan, bu manzilga kelgan ketmayin qolmas. Osmona ochgin, odamzod mol uchun yuragim yaqin. Dunyo ajdarhosi dambadam chaqib, dünya ajdarhosi dambadam chaqib, jumla jonda ortimin yutmayin qolmas. Dünya ajdar dambadam chaqib, jumla jonlar tümün yutmayin qolmas. Maxtumquli bu dünyanın devleti, gelgen görüp çeker ölüm zahmeti. Maxtumquli bu dünyanın devleti, gelgen gelip çeker ölüm zahmeti. Mudam derler ecel şerbeti, bu şerbetten hech kim dağıtmayın qolmas. Mudam yuradirlar ajal sharbati, bu sharbatdan hech kim dağıtmayın qolmas. Bu olama kelgan yetmayin qolmas, bu dunyoga kelgan yetmayin qolmas.